Assalomu alaykum, kanalimizning obunachilari va kanalimizning mehmonlari. Mana bugun sizlar uchun Samarqand mashina bozoridan Jigulilarni narxlarini chiqaraman. 011, 07, 06 larni narxlarini. Bugun 3 aprel haftaning yakshanba kuni, mana ko'ribsizlar, bozor to'lam o'sha. Ha, bismillah deb birinchi 011 mashinamizdan boshlaymiz. Yilini necha dedingiz aka? 85-yil. Moshin propanda. Benzin propan. Bu 06 motor mu aka? 03-07. 03-07 motor. Motorda xarajatlari bormi? Yo'q. Xadavi? Yo'q. Xarajati yo'q-da. Mana balon holatlarimiz o'rtacha, karmetal disklarda. Moshin polni освejit bo'lgan. Mana salon holatlarimiz. Polik chuxol qilingan. Do'stlar, mehnatimizga yarasha bir dona like bosib qo'yasizlar. Katta bagajni ham ochasizmi? Mana bu tarafdan ham ko'rsataman sizlarga mashina. Zapaska. Propan ruxsati bor. Ruxsati bor. Ha. Mashina polni asvijich bo'lgan. Mashina qayerdiki? Pazdarg'om juma. Pazdarg'om juma. Qancha so'rayapsiz aka? 22 ming. 22. 18 lagi telefon qilsa ketadi. Yo'q, lekin. Qancha? 19. Ha, kelsamizda. 19 lagi telefon qilsa bo'ladi. Nomer telefonini aytasizmi? 90lik. 192. 31. 23. 23ga telefon qilinglar, akamiz yana narxini chiroyli qilib beradilar. Mayli aka, rahmat. Sog' bo'ling, mayli. Mana do'stlar, keyingi 06 mashinamiz, yili 75 dedilar. Mana motor holatlarimiz. Propan ruxsati bor. Motorda xarajatlari? Yo'q, motor. Bu 011 motormi? 3. 03 motor, ha? Yangi akkumulyator. Yangi akkumulyator? Antifrizda mashina. Antifrizda. Dinamlari, nimalari hammasi. Xadavoy xarajat. Xadavoylar bor. Hammasi zo'r, ha? Mana bunaqa balonlar bor, mana. Displayni ko'rasizlar. Mashin polni asvijit bo'lgan. Mana salon holatlarimiz. Bu 07 chiqol qo'yilgan, ha? 07. Mana bu mikrofonlarimiz. Katta bagajni ham ochasizmi? Mana bu tarafdan ham bitta videoni ko'rsataman sizlarga. Bagajimiz. Zapaska qo'shib berasiz. Ha, mashinada xarajatlari yo'qdi. Qancha so'rayapsiz? 25 so'rayapmiz, kelishib beramiz. Zarur. Qancha? 20 narxlarga telefon qilsa ketadimi? Ha, ketishamiz. Telefon qilsa kelishsa bo'ladi, ha? Nomer telefonini aytasizmi? 33lik. 33lik. 247. 740. 70-40 ga telefon qilinglar, akamiz narxini chiroyli qilib beradilar. Mashin qayerniki aka? Haylovniki. Mayli, rahmat. Mana do'stlar, keyingi 06 mashinamiz, yili 84-yil. Mana motor holatlarimiz. Mashin metanda. Ruxsat. Motor raqam qoldirgan, yangi motor qo'ydi. Yangi motor, bu 06 motor mi? 06 motor. 06 motor. Motorda xarajatlari yo'qdi. Yo'q. Xadavoy kechatda turibdi, o'zining chirigan joyi yo'q. Ha, buradmi? O'zida turibdi. O'zida. Ana joy bu. Xadavoy xarajati yo'qdi. Qilingan hammasi. Polni qilingan. Mana balon holatlarimiz yaxshi. Karmetal disklarda. Kraskasi o'zinikichi bu. Asvijit bo'lgan, ha? Polik chuxol qilingan. Maytafon. Mashin. Yaxshi holatda do'stlar. Mashina holatlarimiz. Bitta bagajni ham ochasizmi aka? Metan. 100 talik metanmi yo 80 talik? Mana mashinaning holati bu tarafdan. Ha, mashinada xarajatlari bormi aka? Zapaska qo'shib berasiz, ha? Xarajati yo'q. Xarajati yo'qmi, mashin qayerniki? Pastorg'om juma. Pastorg'om juma. Qancha so'rayapsiz aka?
27 taka. Qanchalarga berasiz? 22 laga telefon qilsa narxga ketadimi? 26 ga beraman. 25 ham bo'lmaydimi? 25 ga kecha bozor bermadim aka. 25 ga bermadingizmi? 26 bo'lsa. 26 oxira bo'lmasa, nomer telefonni aytasizmi? 99lik. 99lik. 595. 595. 72 11. 72 11 ga telefon qilinglar, akamiz narxini chiroyli qilib beradilar. Mayli aka, rahmat. Sog' bo'ling. Mana do'stlar, keyingi 06 mashinamiz yili necha dedingiz? 89-yil. Radnoy kraskami? Mana motor holatlarimiz, mashina profanda. Bu 03 motormi? 11 motor. 11 motor, ha? Motorda xarajatlari bormi? Yo'q. Xadovi? Xadovi. Mana balon holatlarimiz yaxshi, radnoy disklarda, radnoy kraska. Radnoy kraska bo'lsa. Mana salon holatlarimiz bejovi rangda. Mikrofon. Ha. Mashinada xarajatlari yo'qdi. Yo'q, bexarajat. Bexarajat, ha. Mana orqa salonlar. Mana bagajimiz. Zapaska. Bu taraftan da videonu ko'rsatam. Bu mashin qayerniki? Chelakniki. Chelakniki. Qancha so'rayapsizlar? 35 ming so'rayapman. Qancha 30 larga telefon qilsa ketadimi? Kelishamiz. Yo, kami bormi undan? Yo'q, undan kami. 30 larga telefon qilib kelishsa bo'ladi. Nomer telefonini aytasizmi? 94lik. 94lik? 533. 533. 55. 55. 22. 22 ga telefon qilinglar, akamiz yana narxini chiroyli qilib beradilar. Mayli, rahmat, sog' bo'ling. Mana do'stlar, keyingi 011 mashinamiz yili 72-yil dedilar akamiz. Mashin mana propanda. Bu 011 motormi aka? Ha, Kaltashatos, Volgarbat. Motorda xarajatlari bormi? Sportivni. Mana balon holatlarimiz radnoy disklarda. Mashin polni asvojits bo'lgan. Amir Uz kanali. Ha. Mana salon holatlarimiz ko'rasizlarmi? Shumka bo'lgan oldi. Mana polik chixol qilingan. Mana salon holatlarimiz. Kapta. Ha, bugun nasib bo'lsa abet. Danke. Bitta bagajni ham ochasizmi aka? Bu propanga ruxsati bor. Bor. Zapaska qo'shib berasiz? Beraman. Bu tarafdan ham bitta videoni ko'rsata. Mashin qayerniki aka? Samarqand shahar. Samarqand shahar. Qancha so'rayapsizlar? 16 ming. 16 so'rayapsizlar. 13 ga telefon qilsa ketadimi narxga? Ha, kelishadi. Kelishsa bo'ladi, ha? Nomer telefonni aytasizmi? 90lik. 90lik. 101 101 27 27 00 00 ga telefon qilinglar, akamiz yana narxini chiroyli qilib beradilar. Mashina yaxshi holatda do'stlar. Mayli aka, rahmat, sog' bo'ling. Mana do'stlar, keyingi 06 mashinamiz yili 83 dedingiz aka. Ruxsati bor, metan. Bu 03 motormi? 06 motor. 06 motor, ha, mashina metanda. Xarajatlari bormi aka motorda? Xadovi. Xarajat yo'q. Mana balon holatlarimiz o'rtacha, radnoy disklarda. 16 million. Mana salon holatimiz. Mikrofon. Katta bagajni ham ochasizmi? Bu nechtalik metan? 90 talikmi? 85. 85. Zapaska qo'shib berasiz? Ha. Mashinada xarajatlar yana qayerda bor aka? Xarajat faqat 80 dan ko'ra ovoz bor. Ha, qancha so'rayapsiz? 16 million deyapman. 16 qimmat emas aka. Qancha bo'ladigan ayting, telefon qilib olishsin birdan. 15. 15? Bo'lsa qancha qilib? 13 bo'lmaydimi? Narxga telefon qilib 13 larga. 13 dan ko'rdi. 15 kam mi yo'qdi? Yo'q, kelishsa bo'ladi. Ha, nomer telefonini aytasizmi? 97lik. 97lik. 575. 575. 94 94.
94 94 ki telefon qilinglar akamiz narxini chiroyli qilib beradi. Mayli aka rahmat, sog' bo'ling. Mana do'stlar, keyingi 011 mashinamiz. Yili necha dedingiz aka? 79-yil. Injektor motor. Mashin benzinlari. Gaz ruxsati yo'q. Motorda xarajatlari yo'q. Polni qilingani. Mana balon holatlarimiz o'rtacha, mana bunaqa ajoyib disklarda. Mashin polni asvishiz bo'lgan. Mana salon holatlarimiz. Bar qo'yilgan. 07 sidjenlar. Bagajni ham ochasizmi aka? Shu tarafdan ham videoni ko'rsatay. Bagajimiz. Zapaska qo'shib berasizlar. Mashin qayerniki? Samarqandda ko'rdim. Samarqand. Qancha so'rayapsizlar? 2700. 2700. 2700 qimmat emasmi? Kameralar qo'yilgan. Qancha oxiri bo'ladigani telefon qilsam? Qancha? 2300 lagami? Kelsamiz. 2300 ga telefon qilsa kelishsa bo'ladi, ha? Telefon qilsa, ha, nomer telefonini aytasizmi? 97 97lik 578 578 01 01 81 81 ga telefon qilinglar, akamiz narxini chiroyli qilib beradilar. Mayli aka, rahmat. Sog' bo'ling. Mana do'stlar, keyingi 06 mashinamiz. Yili 83 ha. 81-yil. Polni. Bu 06 motormi aka? 03 motor ha, mashin benzinda. Gazga ruxsati bor. Propan yo metan? Propanga ruxsati bor. Motorda xarajati yo'qdi. Mana balon holatlarimiz yaxshi. Mana bunaqa shapaloq disklarda. Mashin polni asvijit bo'lgan. Mana salon holatlarimiz. Shunka bo'lgan, to'liq chixol bar qo'yilgan. Ko'ryapsizlar, mashin вообще chotki. Do'stlar, shu mehnatimizga yarasha bir dona like bosib qo'yasizlar. Bitta bagajni ham ochasizmi aka? Zapaska qo'shib berasiz. Ha, ha. Bu tarafdan ham videoni ko'rsataman sizlarga. Mashin qayerniki aka? Samarqand shahar. Qancha so'rayapsizlar? 35 million. Qanchalar oxiri bo'ladigani telefon qilsa? 32 da. 30 narxiga telefon qilsa ketadi. Nasib bo'lsa. Ha, nasib bo'lsa. Telefon qilib kelishsa bo'ladi 30 ga. Nomer telefonini aytasizmi aka? 97lik. 97lik. 406. 406. 303. 303 ga telefon qilinglar, akamiz narxini chiroyli qilib beradilar. Mayli aka, rahmat. Sog' bo'ling. Mana do'stlar, keyingi 07 mashinamiz, yili 2008 dedilar akamiz. Mana motor holatlarimiz. Mashin propanda. Ruxsati bor. 3-chi pokoleniya. 3-chi pokoleniya. 2008. Radnoy kraska. Kraska radnoy. Asvijiz bo'lgan. Balon holatlarimiz o'rtacha, radnoy disklarda. Xadavoladi xarajatlari. Xarajat. Mana mechigar qutlab qo'yilgan. Mana stikla pajomliklar, polik chixol bar. Sog' holatlarimiz. Propan, zapaskamiz. Qayerda xarajati bu? Xarajat bor da. Odam o'zi uchun qilib oladi. Ha, tak shunaqa xarajatlari yo'qda. Mashin qayerniki? Toshkentniki. Toshkentniki? Qancha so'rayapsizlar? 3000 deb tushganmi? Qancha oxiri? 2.5 laga telefon qilsa ketadimi? 2.5 2600. 2.5 narxga telefon qilsa kelishsa bo'ladi, ha?
Ha, nömer telefonu aytasız mı? 90'lık. 90'lık? 276. 57, 53. 57, 53'ke telefon kılıyla akamızdan anarkını çıroylukı beradılar. Malaka rahmet. Sağ olun. Mana dostlar, keyingi 011 maşınımız 83. yıl. Mana motor holatlarımız, maşın propanda. Mana motor holatlarımız. Mana yetib kelgan. Aka bitta bu motorda xarajatlar bormi? Yo'q, aka, yo'qda xarajat. Xadovi? Xadovlar zo'r. 83. Faqat balonni almashtirish kerak. Balon to'xtadi. Mana bu ko'zimcha saylo, qara ish bilan yo'q. Ha, mana bu. Mana salon holatlarimiz, polyuk chexol. Maytafon. Kapta bagajni ham ochasizmi? Mana bu tarafdan ham to'y edini ko'rsata. Ruxsati bormi papam? Ha, ruxsati bor. Mashinada xarajat faqat 4 ta balonni almashtirish kerak. Boshqa xarajati yo'q. Ha, mashin qayerdaki? Sartepo. Samarqand, Sartepo. Qancha so'rayapsizlar? 15 lab kishi. Qancha? 12 laga telefon qilsa ketadimi? 1200 bozor qilyapti. Qancha? 13 ga berasizmi bo'lmasa? Qancha? 14. 14 bo'lsa beraman. Kami yo'qdi. Kelishsa bo'ladi, telefon qil. Nomer telefonni aytasiz. 90'lik. 90'lik. 466. 166. 21 20. 21 20 ga telefon qilinglar, akamiz narxini chiroyliqib beradilar. Malaka rahmat. Mana do'stlar, keyingi 99 mashinamiz. Yili necha dediz aka? 92-yil. Motorlari injektor bo'lgan. Injektor, mashin metanda. Mashin metanda aka, 65 talik balonim. 65 talik balonimi. Motorda xarajati yo'qdi. Motorga xarajati yo'q. Xarajat xadovi. Xadovi normal. Xadovi normal. Shunkalari bo'lgan. Mana bunaqa 8 diskalana. Mana balon holatlarimiz o'rtacha. Mashin polni asvijiz bo'lgan. Ha, pol. Salonda bo'lgan. Mana salon holatlarimiz. Polik chexol. Mana salon holatlarimiz. Aka, bitta bagajni ham ochasizmi? Bagajga faqat yuklab olaydi. Ha, eshitmaymiz. Mana bu tarafdan ham bitta videoni ko'rsatay. Ha. Mashin qayerdiki aka? Mashin Urgutdiki aka. Qancha so'rayapsizlar? 3000 so'raymiz, kelishtirib beramiz. Qancha? 2600 larga telefon qilsa ketadimi? 30 million naqd bo'lsa, so'mga beraman. Qancha? 300 million so'mmaga. 300 million so'mga ketadi naqdga. Bo'lsa. Nomer telefonini aytasizmi? 90'lik. 90'lik. 463. 90'lik. 463. 463. 27-20. 27-20 ga telefon qilinglar, akamiz narxini chiroyli qilib beradilar. Malaka rahmat. Sog' bo'linglar. Mana do'stlar, keyingi 06 mashinamiz 95 dedilar akamiz. Bu necha motor qo'yilgan? 03 motor. Propan, ruxsati bor? Motorda xarajatlari bormi? Ne, tayyor faqat. Xarajati yo'q, qadavoy. Mana balon holatlarimiz yaxshi, karmetal disklarda. Salon holatlarimiz, polyuk, chexol, bar. Maytafon. Bitta bagajni ham ochasizmi? Mana bu tarafdan ham bitta videoni ko'rsataman sizlarga. Mana zapaska, propan. Ha, mashinada xarajati yo'qda vabshe. Ha, qancha so'rayapsizlar? Bunga 2200. 2200. 2000 naqdga ketadi. Ha, yo kami bormi? Yo'q, yo'q. 2000 oxiri. Mashin qayerdaki? Samarqand. Andijon. Ha, nomer telefonini aytasizmi? Dadisi. 93 lik. 964. 25. 78 ga telefon qilinglar, akamiz narxini chiroyli qilib beradilar. Malaka rahmat, sog' bo'ling. Shunimizdan boshlaymiz. Aka, yilini necha dedingiz? 88-chi yil. Mana motor holatlarimiz. Mashin metanda. Ruxsati bormi aka?
ruhsatı var ha. Bu 06 motor mu ya? 11? 11 motor. Motorda harajatlar var mı? Harajat yoktu. Kadavı? Yakışı. Bana balon kolatlarımız. Radno disklada. Balon ortaça kolda. Kepti. Salon ya. Bana dostlar salon kolatlarımız. Polik çıxol, bar kolyen. Maytafon. Dostlar şu mehnatımız garaşı bir dona lak bozup koyasla. Da bagaj ne maçası mı? Geç girgani kaç şükür. Bana bu taraftan da kurs atayım ben sizlere. Hadi kulağım sabda da izmesinler. Öy yigitler. Umur demir silen berekat. Kaste bir mallikten Allah'ın oğlu öz parahı da silese bendesini. Rözey namazlar. Ha uçulmadı mı koyun. Moşin hayırlı ki aka? Hazırı cuma. Kança soru yapsın? Hazırı cuma. Pastarı cuma. Kança soru yapsın? 27. Okuru kança? 22 laga telefon kısa kitadı mı? Kança? 25. 25 ya. Nömer telefonu aytasız mı? 91'lik. 91'lik. 550. 550'lik. 78-97 Telefon kılıyla akamızın arkını çırılıkı verirler. Malaka rahmet. Soğuk.